Assalomu alaykum, Maftun o'z kanali obunachilari va kuzatuvchilari. Sizlarga foydali va qiziqarli ma'lumotlarni ulashuvchi har doimgidek men Maftuna. Kanalimizni layklar bilan qo'llab-quvvatlaganingiz uchun barchangizga rahmat. Bugungi qiladigan roligim qizlik pardasi haqida. Qizlik pardasi qanday olinishi haqida ma'lumot berib o'taman. Qizlik pardasini olish tibbiyot tilida deflorasiya deb ataladi. Qizlik pardasi birinchi jinsiy aloqada olinishi mumkin. Pardada cho'ziladi. Agar kiritilish ko'p bo'lsa ravishda tibbiy va sun'iy ishqalanish kamaytiruvchi suyuqliklar kamligida oshirilsa, pardada mikroyorug'liklar paydo bo'ladi. U qonaydi, lekin o'zi o'zgarishsiz qoladi. Shuningdek, yorug'larda qochish ham mumkin. Shunga birinchi aloqada qon kechishsiz o'tadi. Qizlik pardasini olinishi ikki asbitan jihatdan nuqtai nazardan iborat. Fiziologik va psixologik bokralik olinganda qon chiqishi, qizlik pardasi yorilishi miqdori individual bo'ladi. Ko'pincha 1 yoki 2 martalikdan ko'p bo'lishi mumkin. Odatda u pardaning rektal sohada lokalizatsiyalanadi, razal urital sohada bo'lishi ham mumkin. Deflorasiyada zaif va kuchli qon ketishi kuzatilishi mumkin. Qon miqdori qizlik pardasi tuzilishini individual xususiyatlarga bog'liq. Qizlik pardasi haqida ma'lumotlarga asoslansak, yupqa cho'ziluvchan pardaning yorilishi o'z miqdorida qon chiqishi va zaif og'riq bilan kechadi. Kamdan kam hollarda qizlik pardasi tug'ma mavjud bo'lmasligi yoki sport turlari bilan shug'ullanish natijasida yupqalashgan bo'lishi mumkin. Bunday holatlarda qon ketishi, og'riq kuzatilmaydi. Qalin yoki zich pardaning deflorasiyasi foyda tariqada qon ketish, og'riq sezish bilan kechadi. Qon ketish va og'riq turli ayollarda kuchli, o'rtacha va umuman bo'lmasligi ham mumkin. 20-22 yoshda biriktiruvchi asosan o'zgarishi va elastik tolalarning kamayishi sababi. Qiz 22 yoshdan o'tganida deflorasiya doimo ko'p, qon ketish kuchliroq og'riq bilan kechadi. Deflorasiyadan keyin birinchi 2-3 kunda badani o'zgarish bo'yicha natijasida yorug' chetlari ochilib qonashi mumkin. Bu muddatda jinsiy aloqa qilish shunday natijalarga olib keladi. Bu jarayonda psixologik omilni e'tibordan chetda qoldirib bo'lmaydi. Qiz bokralikdan mahrum bo'lishi uchun ma'naviy jihatdan tayyor bo'lishi va jufti haloliga to'liq ishonishi kerak. Agar bergan maslahatim manzur bo'lgan bo'lsa, like bosishni unutmang va kuzatishda davom eting. Qiziqarli videolarni o'tkazib yubormang.